I have a shower every morning. Men har tongda dush qabul qilaman. Men har tongda dush qabul qilaman. They have fun at school. Ular maktabda xursand bo'lishadi. Ular maktabda xursand bo'lishadi. She has a nice house. Uning chiroyli uyi bor. Uning chiroyli uyi bor. We have a good teacher. Bizda yaxshi o'qituvchi bor. Bizda yaxshi o'qituvchi bor. He has dinner at 8 o'clock. U soat 8 da kechki ovqat qiladi. U soat 8 da kechki ovqat qiladi. I have a sister. Mening singlim bor. Mening singlim bor. She doesn't have friends here. Uning bu yerda do'stlari yo'q. Uni bu yerda do'stlari yo'q. They don't have lunch at school. Ular maktabda tushlik qilmaydi. Ular maktabda tushlik qilmaydi. We don't have exams this week. Bizda bu hafta imtihon yo'q. Bizda bu hafta imtihon yo'q. He doesn't have time for games. Uning o'yinlarga vaqti yo'q. Uning o'yinlarga vaqti yo'q.